Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bizda korxonamizda gazobloklar ishlab chiqarilyapti. Gazobloklarimiz har xil o'lchamlardagi bor. Mana xohlasanglar mana bunday полторашка g'isht deydi. Xuddi shunday qilib ham chiqaryapmiz. Gazoblok mahsulotidan bo'lgan hammasi. Xohlasanglar mana bunaqangi 10liklari ham bor. Bunaqasiga 10 bo'ladi, uzunasiga 60 santimetrlisi bo'ladi. Перегородка larga ko'pchilik so'rashyapti. Mana bu strechlangan упаковка qilinganlari bu 20, 30, 60 bo'ladi. Bulardan xohlaganingizcha istalgan miqdorda заказ qabul qilamiz. Xo'p, gazobloklarimiz D600 sifat sertifikatiga ega. Ma'lumotlar uchun mana bu raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Xohlasangiz donavoy, xohlasangiz упаковка holatda поддон i bilan yetkazib berishimiz mumkin. Xo'p, quruvchilar diqqatiga, shartnoma asosida ham yetkazib berish qobiliyatiga egamiz. Перечисление, naqd va Click orqali ham qilib berishimiz mumkin. To'lovlar istalgan holatda bo'ladi.